Hammaga salom do'stlar, rep kanalimga xush kelibsiz. Sizlarni ko'rganimdan bag'oyatda xursandman. Do'stlar, anchadan beri sizlar bilan ko'risha olmayapmiz. Sababini esa do'stlar, bundan oldingi videomda aytib o'tgan edim. Grip edim do'stlar. Adashmasam bir hafta 10 kuncha grip bo'ldim, yotdim, xasta edim do'stlar. Hech narsa yoqmadi. O'zlaring bilasizlar do'stlar, grip qanaqa kasalligini. Shuning uchun do'stlar, videolar chiqara olmay qoldim. Aktiv juda ham tushib ketdi do'stlar. Ishonamanki, bu videodan keyin aktivni ancha ko'taramiz degan umiddaman. Do'stlar, bugun Minorga reaksiya qilamiz. Minor va Uzmirning migrant deb nomlangan trekiga reaksiya qilamiz. Bu trekka reaksiya qilgandim o'sha reaksiya videolarini boshlashimda, boshlarida adashmasam migrant trekiga reaksiya qilib o'tgandik Minorda. Faqat o'zi aytgandi va Uzmir bilan ikkalasi adashmasam yangicha versiya, bilmayman, eshitib ko'rmadim. Orasida boshqa so'zlar bormi yo'qmi, u haqida umuman bir fikrim yo'q. Hozir sizlar bilan birgalikda eshitib o'tamiz do'stlar. Mendan sog'lik salomatlik so'rab turgan do'stlar, hammangizga kattakon rahmat do'stlar. Meni ham do'stlar, sizlarga bo'lgan hurmatim ancha oshdi do'stlar. Xullas, kirishni juda ham uzatib o'tirmaymiz do'stlar. Biz Minor va Uzmirning migrant deb nomlangan trekiga reaksiya qilamiz. Qani tayyor bo'lsangiz, biz videomizni boshladik. Xullas do'stlar, trekimiz bu 5 kun oldin chiqqan va 43 ming prosmotrga ega. 5 kunda 43 ming prosmotr. Bu trek eski bo'lganligi uchun shunday prosmotr oldimi yoki bilmadim, nimaga kam prosmotr? Chunki migrant trekini bilamiz. Minorda adashmasam ko'pchilik o'sha migrant trekidan tanishgan edi. Ya'ni yangi tinglovchilar adashmasam migrant trekidan tanishgan edi. Xullas, davom etamiz do'stlar, ketdik. Bu Uzmir ham treklarga zo'r kiradi, lekin gap yo'q. Vay, trek endi boshlanyapti do'stlar. Men shunday kepkam qani, meni kepkamni kiyib olaman do'stlar. Endi normalni bo'ldi. Chunki do'stlar, kepka kiysam qandaydir naushnik normalni juk deb o'turadi deb, bo'lmasa bilay tizab yo'q, kallada o'ynaveradi. O'shaning uchun noto'g'ri tushunmanglar do'stlar, ketdik. Boshladik. Biz zinachi siqilamiz ekan bugun ham shekillida, shu musofirdagilar faqat siqil ekan deydi-yu. Bo'lamiz jim bu gapni rostida, zamonaviy shoir ritm ostida qancha gaplarimni qoldim, saqlagancha qancha yo'l bosdim, distan sahnagacha faoliyat saytimni to'xtatdim. Ey Rustam, Rustam, gap yo'q, inobatga olibsiz, har doim videolarimda aytardim qanidi so'zlari ham bo'lsa deb, lekin bu kichkina bo'lib qopdi-yu bu yerda. Qandaydir kichkina bo'lib qopdi. Menimcha mana shu migrant yozuvsini teparoq qolib, mana shu katta joyda mana so'zlar xuddi mana shunday o'tganda menimcha zo'r bo'lar edi. Faqat bular kamchilik topar ekansiz deb o'ylamang, lekin haqiqatan nu buni ham o'qisa bo'ladi-yu, lekin kichkinaroq bo'lib qopti. Nu davom etamiz. Dildi zoom nega qatorlarimiz emas, dil uzun tushunib tinglasa, asta dil huzuri tushunib tinglasa, xasta dil uzuri. Bo'ldik musofir, bo'ldik begona, o'tirib kutardi uyda tek ona. Через нет bo'lsa-da kuzatib barini, san ko'rgan narsani eshitib xabarini. Yarim yilni to'liq qorla qoplagan, begona suvni jerkanib hoplagan. Qildi megafon yo'ta bu telni, nimagadir sog'inaman eski selni. Tongga tekdi bari ketaman uzgan, narsamni yig'ishtirib tayyorlanib kuzga. Vatanimni sog'inganim yozilgan bu yuzga, hatto KFC'ni alishmayman tuzga. Bu orqadagi bitlarim o'zgardi va o'qish stilini ham o'zgartiribdi. Ya'ni nima desam ekan, bir qo'l uchida qimabdi işte, yangitdan bu trekni jonlantiribdi. Ya'ni Minor va Uzmir, va Uzmir aytgan joylari qandaydir bir yana ham bir odamga nima desam ekan, o'sha hissiyotni beradigan bo'libdi. Partaş metrodan bezor, har bir odam bir mehribonga zor. Negadir quyosh nuri tabiatda ozmas, shuncha yildan beri ko'rmadim yozni. Man uchun bu yozmas, bir kun ham ozmas, maqtashganida nimaga bu rostmas? Topganim patent, chegaraga chiqdim, chegaradan nariga ketishga liqdim. Ey dokumenti, eshitilib ratsiya, vatanimda yashaganim bez registratsiya. Boshpana bo'lmasa ekan o'zga tomida, yurish yoqmadi migrant nomida. Gazni bos, gazni bos. Gazni bos ketdik bu yerlar salqin, yo'lma yo'l eshitib to'g'ri qish yaqin. Chidadik hamma injiqliklariga, uzda bo'lsa ekshida mastik qiliqlariga. Chiqqanim bo'ldi qancha yil qiyin, harbiy xizmatdan qancha yil qiyin. Chiroqdan qaraganda dil kuymasdek, hatto mevasi haqiqiy mastek. Bosdik qancha yuramiz cho'ldan, yo'l bo'yi olishadi pasportni qo'ldan. Asta jilovlab kelgan g'azabni, hayotga emas yo'q tugatar asabni. 100 rubl ber degan gapdan charchadik, yo'limizda turishadi qator archadek. Uzmirda ham sekin tortib olyapti shekilli, uzrepga bolalar nima dedilaring? Uzrep, Uzmir ancha
ancha uz repdan uzoqlashib qolgandim. Menimcha sekin-sekin yana qo'shilyapti chunki Yeoni eshitdik va o'zim Telegram'im kanalimga tashlagandim Uzmerdagi qisqa bir snippetga o'xshatgan nimasini. Yangi trek chiqarish arafasida adashmasam Uzmer va haqiqiy chista rep menimcha. Xullas, davom etamiz. Kutib qolamiz va albatta. Jadik barini termulib ko'ziga, hazil qilib kulib tushunasiz o'ziga. Bizga ber sabr, axir bizni kutishadi uyda deya sabr. Bo'ldik musofir qo'pol migrant qani endi bu TV'ni ko'rsatsa ekran. Kerak emas internet, kerak emasdir YouTube havas qilgandik ichimizga yutib. Telefonda aytishadi quyosh izibdi, shukr qil bizni qorlab izibdi. Yo'lim ko'rdim o'zgarib shahrim, ketaman deganiga sochaman zahrim. Ketaman degani bu oddiy so'z emas, O'zbekdan boshqasi mehmon do'st emas. Bormaganlar nega borishga tayyora, borgan bilar go'yo o'zga sayyora. Sotqindan ko'ra martlar kamroq, yo'l bo'yi nimagadir navushnik hamroq. Ta'sirsiz duo ishlar yurishiga hech qiziqmasdim dollar kursiga. Muomla kiyim hatto o'zbekcha poyafzal. Mana bitta mahallam CC'dan afzal. O'zimizda mehmonga muomla atalgan, nega bizga migrant nomi qatalgan. Qancha-qanchasi adashgan, rost soxta pechat bilan aldashgan rost. O'ylab kutib topilsa zora ish, topilsa topil. Uju menga yetib keldi dedi-yu, uju tirik yetib keldi bilet. Badan jimir-jimir naqi bilet. Tushungan tushunadi deb o'tiraydi. Ladi bori qora ish. Borishimga ko'rdim bir kamchilikni, biz unutgan edik millatchilikni. Har kuni ketishadi uy. Endi asosan menimcha Rossiya haqida aytilyapti bu yerda asosiy nima trekida nimasi asosiy qaratilgan nuqta menimcha Rossiya. Ya Turkiyada men o'zim 6 yildan beri shu yerdaman. Hali ketganim yo'q. Albatta nasib qilsa yaqinda ketish niyatim bor do'stlar. O'zbekistonga borsak hali juda ham bir ajoyib kontentlar qilish niyatlar bor. Xullas, aytmoqchi bo'lganim Turkiyada Rossiyadan ancha yaxshiroq edi desam to'g'ri bo'ladi chunki hozir вообще bu yerda ham palapartish bo'lib ketdi avvalgidek emas Istanbul avval вообще mazza edi xuddi o'zing qishloqingda mahallangda yurgandek shahringda yurgandek yurarding erkin eding hozir lekin bu yerda ham juda ham bir kasha varenya bo'lib ketdi desam to'g'ri bo'ladi uyga hamma masxar kuni ketishadi lekin san emas ularga shu sovuq ham issiqroqdek o'zimizni tutishga urindik oqdik bariga chetdan zimdan yana hali kelishadi kimlar zimdan tunlar uzundan uzun qish naqsha minus 40 dan plus yaxshi uylarni sanab adashmasam minor ham Rossiyaga chiqib kelgan chunki do'stlarimiz aytishgandi ba'zi bir do'stlarimiz ma'lumot berishgandi Uzmerni bilmadim Uzmer chetga chiqqanmi yo'qmi lekin minor Rossiyaga chiqib kelgan va menimcha o'sha hissiyotlarni olgan holda bu trekni chiqargan deb o'ylayman Davras to'xtak endi bo'lsa ko'nglimdagi navo yo'qdek baland shaharga bizga qaramadi rasmga tushishdan boshqasiga yaramadi shoshilaman yanada tezlash reaksiyam tezroq to'ldiraman deklaratsiyam o'zga chegarada loqayt burchli shu yerda tushunaman bizga kuchli dardini izlama o'zga trekdan aytomaga gaplaringni aytaman repdan tushunib tinglasa asta dil huzuri tushunib tinglasa xasta dil huzuri bitta naqora yorvarish kerak edi o'zimga borib yerda yo bormi hozir Sog'indim so'zidan boshlab Lexani voy xursand bo'ldim ko'rib Nexani maqtadim vatanimi bo'lsam ham yiroq sanlani mashina bu bizning mahsulot ketgandik bir tekis qayta olmadik tekis ketimizdan quvib keldi taksi andeks milisadan qochdik o'zga zaminda tinch yurgandik o'z vataningda mayli yoqmasin qor odam bo'yi axir musaffo havodan to'yib bu yerlar o'tkinchi ertaga g'oyib ko'rmadim kimidir ketganin bo'yib mana eshitganlar qaytinglar ortga sizlarni sog'inganlar soni ortgan kerak bo'lsa shu mavzuda yoza mana doston men uchun bitta bu O'zbekiston No, trek tugadi. Trek yaxshi, do'stlar. Nima desam ekan, trekni yana ham bir jonlantirishga harakat qildi va haqiqatdan buni ustidan chiqibdi deb o'ylayman. Chunki trek xuddi yangidek tug'ilgandek, yangidan tug'ilgandek bo'libdi. Lekin Minorda o'zi aytgandi ham yaxshi edi. O'sha vaqtda birinchi eshitganimda ham ancha o'zimga nima kerakli hissiyotni olgandim. Va bunisi ham yaxshi chiqibdi, do'stlar. Endi qarshi bo'lmasangiz, Minordan yana bitta trek eshitib o'ramiz. Do'stlar, Minordan yana bitta trek eshitamiz. Eshitmagan treklarimizdan yana bittasini eshitamiz. Ish qilib avtorsga berib qolmasa kerak. Oxirgi marta reaksiya qilganim avtorsga berib qoldi. Xabarlaring bor, do'stlar. Va o'zi bunaqa qilmoqchi emasdim. Bitta shu trekka reaksiya qilmoqchi edim. Lekin ancha vaqt yo'q bo'lib ketganim uchun nima desam ekan, bir bonusday narsa qilamiz. Minor Uzmir so'nggi xat. Minor Uzmirdan boshladik. Yana Minor Uzmir qilaylik menimcha bu videoda. Shuni eshitib ko'ramiz so'nggi xat. Trek do'stlar 2 yil oldin chiqqan va 289 ming promotorga ega. Ko'ramiz qanday trek chiqargan ekan so'nggi xat. Bu ham menimcha shunaqa qandaydir bir g'amgin trek bo'lsa kerak deb o'yladim. Thank you.
www.minordut.com. Salondan boshlanadi odatda xatlar siyoq bilan to'ldirilganda qancha sarhatlar qatorga tushirilganda taqdir ila suhbatlar qancha chin sevgi arzimas muhabbatlar yurakda qolgan manzil yurakda qolgan ism balki bu muhabbat o'sha jahannamdan bir qism hasta qadam bossam men yomg'irda qollar izim dunyoni kezib chiqaman hayot bersa izim yozishdan oldin bu xatni o'ylandim. Qandaydir shu hozir kirdi-yu minor trekka bir nima desam ekan bir hissiyotli qandaydir bir g'amgin o'shanday trekka kirgan vaqti odamni bir o'ziga tortib oladi-da to'xtatgan ham kelmaydi trekda men har doim o'shanday bo'lib qolaman chunki xuddi trekka o'shanday kirdimi bir trekni ichiga kirib ketaman-da men ham to'xtatgim kelmaydi davomini eshitgim kelaveradi xuddi o'shanday bo'lyapti do'stlar bu trekda ham hadeb to'xtatavermayman chunki nima desam ekan bir ma'no g'ich-g'ich deydi shunaqa trekka o'xshayapti. Rejalara darmadar hayollar bilan tuzib qancha rejalarim bulutlar yig'laganda derazam tortib chiqqan xuddi bitxovim kelsa yozgandek yozdim bu xatni bu xatni o'qib chiqmasligin asli turgan holat sotomonga tilimda aylanar qancha haqorat san ketasan baxtli bo'lib manda chiqqonlar asora negadir qo'rsizman go'yo yanchib tashlangan hushora ko'chada hayot qizg'in hayolim parishon do'stlarim suhbatida avtopilotman ishon kuzataman asta ikki sevishgan para qanchalar yoqimli keladi muhabbat xatar asli ko'cha boshqacha romantika bu pozor g'ururini yana siqilishga majburmiz do'stlar ya videolarda ko'pchilik aytadi sigaret chekmang sigaret chekmang do'stlar chekmaslikni iloji yo'qda ko'ryapsizlarmi tevkaga bo'yin egmaganlar zo'r qarin o'rta qoldirish qanchalar oson go'yoki vaqt o'tadi akuz faslida xazon yuragimdan yozilib so'ng o'tda yongan sarhatni rohat deb qabul qilsam unda bu so'nggi xatmi unchalar sodda bo'lmasa bu yozgan matni bilmadim lekin yuragimdan chiqdi bu so'nggi xatim ha deb o'zimga takrorladim sen eding-ku baxtim endi afsusdaman ketganidan bekorga vaqtim sen bama degan tilimdan chiqdi albatta baxtim eshit tingla buni axir bu so'nggi so'nggi maktubim ifodasi o'tar onam yuragimni so'nggi nolasi o'tar onam sevgimizdan qolgan soyasi o'tar onam mana tar onam. Lekin do'stlar trek qandaydir kachvas pastda yoki menga shunday eshitilyaptimi bilmadim meni naushnikimda bir problema bormi yo'qmi bilmadim siz buni yozib qoldiringiz do'stlar trekda kachvas haqiqatdan pastmi yoki ancha eski trekmi bu prostada keyinchalik yuklandimi minorni kanaliga buni bilganlar bo'lsa albatta kommentariyaga yozib qoldiring. Songi tarona, songi maktubim ifodasi. Songi tarona, yuragimni songi nolasi. Songi tarona, sevgimizni qolgan soyasi. Tarona, bu tarona, bu tarona, bu tarona. O'zgardik biz masalan ilgari jo'shqin hayotda bugun negadir yo'qolsa balki yo'q motivatsiya sudbi kuda divata mana yo'nalishim og'ir sevgi tema bu istivatsiya muxlislar so'rashadi ota-ona sevgi tema bu istivatsiya ikki do'st ming asrli mavzularni o'qib barin oldi ko'z esingdami ilgari surgan edim bir g'oyalar endi bilsam ko'p ekan o'zimga o'xshash soyalar kunlari takrorlagandim seni sog'inmadim aslo parvoz baland bo'lsa-da g'ururimdan ancha pastroq qancha yolg'on so'zladim aslida qancha gapiroq sekinma anglash uchun o'zimni qildim dabroq esingdami va'da bergandim qolmayman pastda hali yulduzmasman lekin hammasi asta asta bilmadim chek qo'ymadi bariga bu yozgan matnim bir xat deb qabul qilsam unda bu so'nggi xatim umid qilaman san bilan dostoyni bola umid qilaman hammasi yaxshi bo'lar o'tiraman tun skameyka детский двор o'zgacha kunlar yaqin bu dunyom gashti bor bo'lmadim hayotimda bir bor ibratli odam o'zimga baho berdim yuragi tor odam yo'q aslo yalinmayman bo'lsam ham nochor odam axir bular bo'lmasdi bo'lganimda zor odam bir bor oylanib keldi yana o'sha kuz fasli xotiralarim qasrida bo'lmayman taslim bir bor baxt tiladim o'zi bu uzmer bor naqoratlar haqiqatdan yorib yuboradi har doim aytamanu bekorga aytmaymanda chunki haqiqatdan naqoratlarni yorib yuboradi bu bola umr botir qasdim o'xshadim yomon odamga lekin shu asli shu aslim ammo ko'rinsamda beg'ubor yordik yuragim bor lekin ko'rinar undan ham tordik sizga aylangan sevgimni saqlagandim bahordek kecha mehr bergan quyosh bugun oqardi qordek oldinda tun oy yor
Ve şunu hem eğitip koyun dostlar, hazır esimge kep kaldı. Ötken günlerde kaysi günü esimde yok. Telegram'da chat kıldık ve köpçilik aytdı, men ham özümde fikrimde aytdım ve köpçilik nima dedi, minorda uçuş sezonu geldi. Yani yozda bilasizlar dostlar, yozda umuma minor trek çıkarmadı ve kuz aldığında kış fasli var. Asosan kuz ve kışta trekler çıkaradı minor deyip köp dostumuz aytdı menimce. Aldığında minordan juda ham köp trekler menimce eşitsek gerek dostlar. Ve dostlar minor ötken günü nima qilgan ekan, stream qilgan ekan, u ham grip ekan dostlar, bu yerdan tezroq sog'ayib ketishini so'rab qolaman dostlar. Tar kunduzdek joyim o'zgarmagan go'yo shimoli ayiq yulduzdek. Saqladim sukunatim, taqdir shartiga unnadim. Balki bu hilam bilan taqdirdan baxtim tunadim. Vijdonim bor, lekin bilsam ishlatmas ekam. Sani o'ylasam go'yo uncha mag'rurmas ekam. Bu mani eplab aytoladigan eng shirin so'zlar, muloyim odamlar bilan baxtli bo'linglar. Haqdan nosa hali keladi baxt birga sanab yulduzlarni. Tunga alishaman san bilan bo'lgan kunduzlarni. Sani ko'zi yetmaganda no'xala vaqt keladi boshqasini. Sevap kaldım dükkan tılın kısıladı. Dostlarım muhabbatin man aittim ozı beladı. Dostlarım ukubatin yuragin sozum tıladı. Hale köramız hop hazırça ozı intiladı. Aitkenim de vaxt gelip ünlü tışkıyım beladı. Yozıştan oldum bu hatna oyladım keçeleri. Darba darha yollar bela tuzup kança recelerim. Bulutlar yığlagende terazam tortuptu katna. Huttu Beethoven kalize yozgendik yozdum bu hatna. Bu hatna okup çıkmaz ligi nasıl durgen xolat. San tomon getilimde aylanar kança haqorat. San getesan baxtli bolib manda çık kollara sora. Negedir ruhosuz man goyo yancık da sergen haşora. Utanonim songe maktubum ifodası. Utanonim yuragimni songe nolası. Utanonim sevgimizden kolgen soyası. Utanonim mana utanonim songe. Lirika dediyo silah tillerinde dostlar. Lirikanim yorvara işinde gen joyları bana şu olan de dostlar. Utanonim songe maktubum ifodası. Songe utanonim yuragimni songe nolası. Songe utanonim sevgimizni qolgan soyasi. Utanonim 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 utanonim. Balki bu songe ahdim, balki bu songe xatim. Buni sen eshitmading go'yo buni man yozmadim. Kritikaga toqat yo'qmi? Goho vaqtim ham nu mani tushunmaysizlar go'yo Maylevich kvadratiman. Qancha berdim pauzadam yo'qolib ketgan desadam. Lekin unutmanglar xo'p laydrim paydo bo'lsadam. Yo'q bu lirika bu. Yo'q bank keremas ku bu. G'alabaga hisobing chiqdi futbol maska bu. Trek ucu 7 minutta tükep kaldı mı? Yani aldığında 1 minut var hali. Tükep kaldı. 8 minut 3 sekund degenirken lakin 7 minutta trek tükadı dostlar. Bugün video bir geçeydi dostlar. Benimki yeterli boyluyma 20 minutluk video oldu dostlar. Siz gelmeyi yoktu degen ümitleme. Koyan treklerini keyingi videoga op koyamızın otoru düşünmeseniz elbette. Ve dostlar minordan kop reaksiya kutuyaslar menden sizlerin doğru düşünemem. Fakat degen joyi bor dostlar. Afterski yok treklerde. Kolizden kegençe afterskisi yok treklerde. Komentariga yazıp kalsanız şundan kursan bo'lgan bo'lar edim. Çünkü menim bilasizlar dostlar, har doim vaqtim bo'lmaydi. Vaqt topib reaksiya qilganimda, keyin YouTube'ga qo'ygan vaqtim avtorski berib qolsa, menim asablarim buziladi. Shuncha mehnat zoyib ketadi. Lekin shunga qaramasdan Telegram kanalimga tashlayapman, ya'ni siz so'raganligingiz uchun. Lekin yana ham ko'pchilik bu videolarni tomosha qilish uchun
After Skis yok direklerde yazıp kaldık sanki juda ham xursand bo'lgan bo'lar edim. Ve bu trekka kelayotgan bo'lsak haqiqatan hissiyotlarga boy trek bo'pti dostlar. Minor va Uzmerdan o'zi yomon trek chiqishdi. Umuman imkoni yo'q dostlar va bu trek ham xuddi o'shanday treklardan bo'pti. Xullas dostlar, bugungi video bu yergacha. Videosiga yoqdi degan umiddaman va video boshida aytganimdek dostlar, like va kommentni banglatamiz dostlar. Qanchalik ko'p aktiv bo'lsa shunga qarab minorda qolgan treklarini ham videolarni tez-tez chiqarishga harakat qilaman dostlar. Meni qanchalik qo'llab-quvvatlasangiz, men ham sizlarga shunchalik siz so'ragan treklarda treklarga bo'lgan reaksiyalarni tezlashtirishga harakat qilaman. Xullas, o'zingizni ehtiyot qiling, kayfiyatingizni aslo va aslo tushirmang. Yana yangi videolarda ko'rishguncha, xayr.